Assalomu alaykum. Ani mashinamiz tayyor bo'lgan. Почти художественное состояние dan. Bunda oldida ikkita gubka almashadi, polni yuviladi hammasi, chuqurlab olib tashaladi. Потолок yuviladi полностью. Gaz qolgan joyi, как обычно, yuviladi hamma joyi, hech qayoq kraskalanmaydi. В основном сиденье, потолок bunda и gilam. Gubkasi ketgan полностью. Xizmatli bo'lsa, bemalol aloqadamiz.